Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam uçta barmaklarda taom tanavvul qilganlar. Uç barmaklarda. Ko'rsatkich, o'rta ve bosh barmoqlari bilan. Bundan biz 100 yil tondik. Bu madaniyatsizlik dedik. Qanday bo'ladi dedik. O'zimizga turli narsalarni paydo qilib oldik. Ular ham bemalol yomon emas. Lekin bugungi kundagi tadqiqotlar nimani ko'rsatyapti? Qo'l bilan yeyishlikning nechog'lik odam jismiga, organizmiga foydali ekanligini ko'rsatyapti. Bugun dissertatsiyalar yo'qilinyapti. Maqolalar yozilyapti. Butun bir boshliq institutlar mana shular ustiga ishlayapti. Odam agar uch barmog'i bilan taomni olsa, issiqlik va sovuqligini sezadi. Miyasi bo'g'ziga, qizil o'ngachiga, oshqozoniga, butun ovqat yuradigan a'zolarga buyruq beradi. Ovqatning issiq sovuqligi bunday, yumshoq qattiqligi bunday. Va shu bilan jarayon boshlanadi. Ovqat qornimizga tomdan tushgan taroshaday tushmaydi. Jarayon kutib olishdan boshlanadi. Uchta barmoq bilan ovqat yegan ovqatni kamroq oladi. Bugun hamma ozish payida, kam ovqat yeyish payida. Hozir oshqozonni tiktiryapmiz. Bo'g'izni tiktiryapmiz. Uchta barmoq bilan yeylik, tamam. Ana. Qoshiqni katta qilib olamiz. Qo'lni to'ldirib olamiz. Yo'q, uchta barmoqqa qancha narsa sig'adi? Kamga narsa sig'adi? Ana. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning oli bir sunnatlari. Bu bir sunnat shunday sunnatiki, bir mutaxassis bo'lmagan odam tomonidan sizlarga aytib berilayotgan bir narsa. Tabib emasman. Vrach emasman, mutaxassis emasman. Agar ularni qo'ysangiz, sizlarga yig'lab aytib bersa kerak. Rasulullohni bitta sunnatiga amal qilsang deydi ular. Dunyo oxiratingiz obod bo'ladi. Bizlarning urf-odatimiz ham, bizlarni xalqimizning turgan bitgani bu islom, bu dunyodiyonat. Ba'zilar aytgandek, din bu utopiya emas. Ba'zilar fanatizm bo'lib odamlarni o'rta asrlarga boshqalamaydi. Ular dindan bexabar, g'arbga mahliyo odamlar. Ularning miyasiga g'arbning qonun qoidasi singan. Payg'ambar alayhissalom aytganlardek, "Inda xalu juhro dabbin la dakhaltumu." Agar echki emar kovogiga kirib ketsa, bu ham o'shandan keyin kallasini tiqadi. Yo'q, biz sharqirab oqayotgan zulol chashma, sharqirroq tog'dan oqayotgan ma'dan, din-u diyonat, Qur'oni Karim, payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislaridan olaylik. Faloncha bismadonchadan emas. Buyuk olimlarimiz, Imom al-Buxoriy, Imom Abu Bakr Boqilloniylar, Imom Muslim, Imom Termiziylar, Bahovaddin Naqshbandiy muftiy ikromchalar buni bizga qulay qilib berdilar. Bizlarni buni amal qilishliklarimizni qulay qilib berdilar. Mana shunga amal qilaylik. Abu Hanifa, Imom Shofi'i, Imom Malik, Imom Ahmadni yo'llaridan yuraylik. Saodatmand bo'lamiz. Dunyo va oxiratimiz obod bo'ladi. Chingiz Aytmatov aytganidek, urf-odatlar din ustiga quriladi, sayqallanadi. Dinni o'rganish bilan urf-odatlar o'rganiladi. Yoshlarimizdan, hammamizdan talabimiz shu. Bobolardan qolgan bu ulug' merosni kelgusi avlodga chiroyli yetkazib beraylik. Bu dinni o'rganish, Qur'onni yod olish, payg'ambar alayhissalomning hadislarini o'zimizga singdirish bilan bo'ladi. Bugun men bitta hadisni yod oldim. Bitta oyatni yod oldimmi? Baxtiyor odamman. Mendan baxtiyor odam yo'q. Abu Umar ibn Abdulbar aytadilar. Allohning kalomi shunday bir buyuk kalomki, bilib qo'ying. Hazrat payg'ambar shunaqa bir buyuk odamizotki, bilib qo'ying. Mana shunday buyuk odamizot. Hazrat payg'ambar alayhissalomning aytgan barcha so'zlari, barcha sunnatlari, 100 ming sunnat,
1 milyon sünnet. Barcha sünnetleri Kur'an-ı Kerim'nin bir ayetçe böl olmaydı dediler. Ana qori kim? Kur'an'ı yodlagan kim? Kur'an'ı hijjalagan kim? Allah Ta'ala'nın lütfu merhameti bülsün hammamızga. Allah Ta'ala yurtimizni zulmatdan, bid'atdan, cehalatdan özü xalos ayladı. İlahi nur sali intilişimiz yana ildamlab bormog'ini Allah nasip qilsin. Xalqimizni, dinimizni, diyonatimizni yaxshi qadam bosib, sunnatni o'ziga quchayotganini Allohim muborak aylasin. Bu yo'lda to'g'anoq bo'layotgan, bu yo'lda xalqni chalg'itayotganlarga Allohim insof berib, o'zi millatni panohi ismatida asrasin.